Hello ittifaqli, sizlar bilan men Zohir. Bugungi videomizda PvPni olamiz. Bitta obunachim Oybek Mich va Akobir Mich bilan PvP oling dedi. Oybek Mich, salomlashib qo'ying. Salom, salom obunachilar. Bugungi videomizda PvP videosini olamiz. Akobir Mich, Zohir Mich va men. Videoga like va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Ko'rmang. Akobir Mich, salomlashing. Salom, bola. Bugun sizlar bilan men Akobir Mich. Bugungi videomizda PvP videosini olamiz. Videoga like, videoga like va obuna tugmachasini bosib qo'ying. To'xta, hech narsani olmay tur, hozir obunachilarga bir ko'rsatay. Bo'ldi, chiq. Nastroykani o'zing qil. Mana shu Minecraftga olgim keldi, chunki bu Minecraft bilan o'ynashu. Teginmanglar, olmanglar narsalaringni. Ko'rsatay obunachilarga. Mana hammamizda shunday 3 tadan o'qitilgan oltin olma, bu favqulodda vaziyatlarga berilgan. Mana yozilgan Zohir Shohmich, Akobir Mich va Oybek Mich. Bu meniki. Bizlarimiz olaymi? Ha, xuddi videoga olayotganda bir ko'rsatib chiqadi Akobirim. Mana birinchi hammamizga bir xil sehrga sehrlangan bular. Yaxshi, sizlar like bossalaring. Nubali, bila qo'shiqchi yigitimiz. Sizlar like bossalaring. Biza nima qilamiz? Конечно, videoga motivatsiya bo'ladi. Gapirib turinglar, nima neslar? Qo'shiq aytib beryapti obunachilar sizlar uchun. To'xtanglar, bir F3 topib ko'rsatay. Qaranglar. Qancha chiroyli. Doshim pasaytiringlar. Nol qilib tashlanglar doshlarini. Doke. Yo'q, yo'q. O, obunachilar PvP, PvP bo'lsa PvP, to'g'rimi? Ha. Sizlar like bossalaring, biza video chiqamiz, yaqinga 2K bo'lamiz, to'g'rimi? Ha. To'g'rimi? Ha. Oy, let's go. Let's go, let's go. O'qit, o'qit yeb o'ynaylar-da. Akobir, ma. Akobir, ma, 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 Akobir. O'qit beraman senga. Yo'q, ovqatim bor. Nima senga shu ovqat? Nima? Akobir, mana shu counter ya billa, ne o'ynaydi bular? Ma, men ya men toporga qo'rqaman. Mana kimniki ikkita bo'lib qo'yaman ekan u. Yo'q, bug bo'lgandir balkim, qaydan bilasan? Bilmayman-da shuni. Yo'q, yonyapman. Oho. Oybek nakot. Yo'q, Oybek kirkas yondirdi. Hali hech kim o'lgan yo'q. Akobir, ko'ting qichdimi? Olsang olishdi. Yo'q, bo'ldi, teginma. Narsalari teginma. Bitta obunachim yozibdi, Akobir Mich bilan Oybek Mich olishtiring degan, lekin men ham kira oldim bittasiga. Kiyimlaringni ol. Bittasiga kira oldim ki, Akobir vis birga bir. Ma, ma. Voy, voy. Cho'paman deydi. Voy, uvelama, ovqatim qolmadi. Sen o'libsan. No, wo. Ovqatimni yeb olay. Ye, teshib chiqdi. Anaqa keyin yotibdi. Sehr. Yep, yep, yep. Yo'q, tiydi obunachilar. Sizlar like bossalaring, Akobir Michga kam o'tamiz. Kimdir like bosdi, to'g'rimi Akobir Mich? Like bossalaring. Ha, like bosmanglar. Hazillashib bosinglar, like zo'r narsa. Aytgancha favqulodda holatlarga 3 ta o'qitilgan oltin olma berilgan. Hammang sandig'ingdagi hamma narsani ol. Yo'qmi, olmayman. Tegma. Ha, ko'pdan beri dappa. To'xta, mana boltamni olib olay. Boltang yo'q. Qilichimni olib olay. Mana. Qisib o'ynanglar. Bola, mana shunaqa yetam bo'lib qoladi. Ha, tegmanglar narsalaring. Biz o'zi o'shani halollik o'yinchimiz, to'g'rimi? Ha. Akobir, qayergasan sen? Sen ter bo'laymi? 3ta. Kamon. Bug bo'lyapti. Nimang kam? O'qing bor? Yo'q. Nasking turibdimi bu yoqqa? Nasking turibdi. Oy, bu shuni sakrayapti Nasking ustidan. Men o'qim yo'q. A? O'qim. Sandig'ingga. Qanaqa? Sandig'im. Turibdimki? Yo'q ekan. Turibdi ekanki ikkita. Bak. Ikkita turibdi ekanki. Menga ham bag bo'lar har xil zamonga endi obunachilar. Qara. Bu o'lishinglar bilan o'z kirka nimaga solganman? Bitta anoni qavaylar, bitta manikini qavaylar. Ikkita kamon bo'lib qoldi. Ilmiy bilan 3 ta. Yaxshi, obunachilar. Dedi. Yana kimga shunaqa bo'lgan? Sanga ekan ishni bu Ya kim? ikkita qilich. Ey sen xursand bu. Man alo ana ya men buyoqqa suv qo'yuvdim. Bu video necha minut bo'lishini hali uni ikkinchi qismini chiqarolmaymiz. Chiqaramiz. Chiqar. Ha, like bo'lsalaring 100% chiqaramiz. Obunachilar sezmayman 5 ta jon bilan yurgan ekanman. Day aka bir day. Хуйня головой. Хуйня головой. Сосиздимают. 2ga 1mi? 2ga 1 o'ynamaylik endi. Hamma menga tamashgansanlar. Man qochyapman. Bile. Endigina suvda olib borganimda o'lib qolsam maylimi? Obunachilar bu aka bir qadar ikkita pishiqcha kirib olgan. Mana shu yoqqa kirgan. Yo'q! Aka bir uxi, Oybek uxi. Ya, aka bir hamma narsani ol Oybek. Mana bu yoqqa turibdi, mana bu yoqqa yarim narsang shiga. Narsalarni topdingmi? Aka bir ber narsalarini. Sandiq iso. Sandiq iso. Ha, sandig'iga solishim kerak. Hozir chiqib olay. Hozir obunachilar. Obunachilar o'z bilan solyapti. Aytgancha obunachilar. Qilichim berdimmi? Kimga? Kimga reklama xizmati bo'lsa, kommentariy yozib ketinglar. Reklama xizmati bo'lsa, kommentariy yozib ketinglar, men reklama qilib beraman va bundan keyingi video qanday video bo'lsa, obunachim yozgan videolarda 100% chiqaraman. Bitta obunachim yozibdi, PVP qiling deb, o'sha komment, o'sha men ko'rayotgan bo'lsa, yozib ketinglar, men yozuvdim deb. Nechinchi qismiga edi? Qiynoq videoning birinchi qismini yozgan kommentlar o'qisalaring sog' bo'l. Ay shu videoga kommentariy yozinglar, men obunachilarimni challenjlarimni bajaraman. Sog' bo'l. Davay. Davay ki, kimsan sen? Bola. Ha. Obunachilar aytyapsan, obunachilar deb bo'ldi nima ular obunachilar bilan. Bu nima? Tashlab qo'yibman yeyman deb. Nima deganing? Shu tashlab qo'yma, ilmiy daring. Oybekda nokaut, Oybek mana shu tegsa obuna bo'lasizlar. Oybekka shu tegsa obuna bo'lasizlar. Tegdi obuna bo'linglar. Hozir menga teksa obuna bo'linglar. Yo'q, hali o'tgan yo'q man. Menga teksa obuna bo'linglar. Короче, obuna bo'linglar. Obuna bo'linglar bolalar. Ha, obuna bo'linglar. Day, olishasizlarmi? Yo'q, dardi hayollaring obunami? Yo'q, mana. Day, so'q, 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 so'q. Men bitta kirkam ana ishlatyapman. Kirkam, kirkam, ya. Yo'q, ana bitta qilichimni ishlatyapman. Tapovim bilan kirkam chop. Kirkam o'zi hech kim ishlatmayapti. Bekor kirka sotma. Buni Oybek ishlatyapti, hech kim ishlatmayotgan bo'lsa. Kelinglar, ma. Yo'q. Nima 2 2 o'ynayapsizlar? 2 bo'laving deyni. Yo'q, yo'q, sen buni o'ldirding, men ikki oyni o'ldirdim. Obuna, olishma. 3 karra bir-biring go'shingni ye. Aka bir. Ma, bo'lo narsalaringni. Teginma Oybek narsasiga. Bot, bot. O'zlaring o'ynadi. Hozir obunachilar tinchlantiray. Obunachilar keyin PvP boshlaymiz. Biz uxlayapmiz. To'xta, to'xta. Voy bilan sovqatib qopti. Charchab qopti. Men sovqatib qoldimda. Ha, uxla bilan, men ham uxla. WhatsApp neger biza PvP qaytdik. Sizlar obuna bo'lmadilaring, men buni ot o'ldiryapman. Otma. Obuna bo'linglar dedi bo'lmasa. Obuna bo'linglar. Shu mashtiya. Tegma ekan. Shuni teysaydi. Yo'q, tegdi, qanday tegdi? Buning anasi 01 edi, bilasanmi, Akobir? Akobir sen zo'r joy chiqibsan-ki. Ham o'zi qo'yasin joy. O'zingni o'limingni tayyorlayapsan deyman, ha? Urmalavin. Men uryapman. Akobir keyin tupib qilamiz, ayol ekan-ki. Senga bekorga berilmagan shares. Qaychi. Qaychi bilan be. Biz tutib. Qaychi bilan biz narsalarni. Keyin olishib turamiz. Nasıl oluyor? Olshaylarga Oybek. Akobir ke. Mak, mak, mak. Voy, yonyapman. Tegmanglar. Narsang hech qaysi hech kim olgan yo'q. Yo'q, uni tez kelling. Spam bo'ling. Narsalar Oybek olgan yo'q narsalar men qarab turib. He. Ikkita ko'zim man bu Pasanjonga yedi va man bu Pasanjon kelishi. Yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Kim o'ldi? U faqat men o'ldirib yotibdim amilla. Narsalaring. Ikkovi javob bo'lgan, men bilaman. Yo'q, hali narsalar. Oybek ikkovimiz olishaylik, yeb qo'ydik-ku. Ke. Ke. Men nima? Ya xafa bo'lma Oybek. Men nimaga o'lyapman desam? Men buni o'ldiryapman. Men hammani o'ldirdim. Men xafa bo'ldim. Men o'lyapman desam. Men uxlarim. Men tez o'lyapman desam. Ana ekanman-da, bavanam kiygan yo'q ekanda. Obunachilar bu Pasanjon o'zicha olmush ekan, men uxlam. O'pti bali gaplashamiz. Lekin men kamonim bilan otib sizlarni o'ldirishlarim sizlar bilmasdilaring. Hozir oqchinim qanimi? Oybekka tegdi. Oybek tegdimi? Yo'q, obunachilar men Dreamni ko'rgandim. Men yaqinga ikkinchi kanal ochaman. Uni niyatim Blue Dream UZB. O menga qayerda? Mani bittasimidi? He. Yaqin kanal ochaman. Nomi Dream Blue Dream UZB bo'ladi. Unga bular bilan video olaman, lekin bilasizmi? Ana The Green Dream, Yellow Dream shunday boshqacharoq ismlar qo'yamiz, to'g'rimi? He. Ha, deyapti. Yo'q, WhatsApp bu Temur galim qo'yaptim. Chali gali. Keyin olishamiz. Kim kim men bilan olishadi? Ke. Yo'q, men olishaman deganim yo'q. Oz obunachilar pauza qilay. Yo'q, men bu Pro Max'lik bo'shlab pauza qilmay ha. Pauza yana ikkovi bir-birini go'shin yotibdi-ki. Oybek nakot qilaman oyog'ida. Men bu Oybekni ustidan nakot qilaman. Men seni esa nakot qilaman. Tez kelamizda uni qarshi o'tib olamiz. Keyin bu o'z o'limini kutganini o'zi bilmas edi. Nima, alo yonmayapti topor? Topor yondirmay-ki. Topor yondirmaslikka qo'yilgan. Shu bilmassiz. To'xtanglar, men narsalarni nomlab olay. Darajang bormi? Nechta darajang bor? 0 ta. Meniki bor bitta daraja. Menikini o'g'irlagansan. Men yozib olay, to'xtanglar. Men ham yozyapman. Qaychimni nomi? Obuna bilamiz. Qaychim nomi obuna bilamiz. Qaychimga nomlagan sababi qaychim yo'q ha. Yo'q! Oybek uchirording-ku. Ey, jamaya ko'ting hissiyot. Oybek sen shu chuqurcha o'ldirim. Yo'q, o'laman. Sizlar like bossalaring biza ko'p yo'q. Bitta Pasanjon videoga chiqaman dedi, chiqarmadik. Yo'q, senga videoga nima bor dedik. To'g'rimi? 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 Bu kim edi o'zi? Men bu ko'tingni hissiyotsang bo'lmaymi? Ustob, men bachalar, men nafsamni qo'yib olay. Kafka kimniki? Valla 1.5 ta jon. 1.5 ta jon. Olishyapsizlarmi, yo'qmi? Hozir men qilichim nomlab olay. Men Oybek otaman. Sen darajang bo'lmasa domlalmaysan. Men bitta darajam borligi uchun nomladim. Ana tinta yozyapti. Biza boqib b b e. Ko'tingni qisib yot. Yaxshi, mana buni qilamiz-da. O'lding. Hech narsa degan yo'q-ki. O'tirgani. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Jonim kam. Hamma narsalarni olyapman. Obunachilar, xayr obunachilar, sizlar bilan men Zo'qshoqmich, aka Oybekmich xayrlashib qo'ying. Xayr obunachilar, sizlar bilan Oybekmich, videoga like, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Xayr. Oybekmich, xayr. Xayr, bugun sizlar bilan men Akobovmich. Bugungi videomizda men Akobovmich va Zo'qshoqmich, Oybekmich bo'ldik. Videoga like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Xayr obunachilar. Xayr.